Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan, seximizdan uchta pritsep sotilgan birdaniga, bir kunda uchtasini hujjatlarini ham qilib, montajlarini ham qilib berib yuboryapmiz. Mana bir mostik pritseplarimiz juda baquvvat qilib tayyorlangan. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Mana mol karamolga mo'ljallangan yengil mashinalarga, mana har xil bir mostik, ikki mostik. Mana surxondaryolik akalarga montaj qilib beryapmiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga tarqatib qo'yamiz. Mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan Suhrob servisga kelaverasizlar. Mana Qarshida, Osiyo bozori yonida Avto Suhrob servis. Mana ikkalasi ham паркоп montajlari bo'lyapti. Ikki mostik, bir mostik pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Murojaat uchun mana telefonlarimiz: 99lik 500 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlari murojaat qilishlaringiz mumkin. Ikki mostik pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Obuna bo'lib, layklari bosib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Bugungi sanamiz 2025 yil 17 may sanasida обзор qilyapmiz.